Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Mana men shoxli yer sohasida bir necha yil kasallanib, biznes sohasida juda ko'p yerga bordim. Tuman, viloyat, lekin hech qanday bir o'zgarish bo'lmadi. Oxiri tumanimizdagi Jalolbek davolash markaziga kelib, birinchi etapini oldim. Nihoyatda o'zgarishi yaxshi. 80-90% o'zgardi. Mana ikkinchi etapini olyapman. Hozir ikkinchi kursimizga keldingiz, xudo xolasa. Bugun boshladingiz. Bir kurslik natijamiz 80-90% ga og'riqdan qutulib bo'ldingiz. Endi uch shoxli nerv nevralgiyasi bilan kelgansiz. Unga qo'shimcha tizzada og'riqlaringiz bor edi. Bular ham yaxshi bo'lib ketdimi? Bular ham yaxshi. Bo'g'indagi og'riqlar. Shamollashlar hammasi davo topdi. Hozir o'zim holatim nihoyatda yaxshi. Mana ikkinchi etapni olyapman. Hurmatli hamyurtlar, kelinglar. Mana shu yerda chiroyli qilib davolanib, ham o'zingizga sog'lig'ingizga foyda, ham cho'ntagingizga foyda. Endi bu uchun eng kerakli joy shu yer ekan. Bu kasallik bilan, misol kasallanganingizdan keyin shu 2 yil davomida ko'p joyga borib davolangansizda, Ojdag'a, to'g'rimi? To'g'ri. Qanaqa o'zgarishlarga erishgansiz? Misol, ukol dorilar ko'p olganman deb kelganingizda? Juda ko'p qila oldim. Hech bir ma'lum miqdor nima qildi, xolos yana davom etaverdi. Oxiri shu internet topib, mana Jonibek nimasiga keldim, shu nimasiga asrali davolash maskaniga sherma davo topib, hozirgi kunda ikkinchi etapini olyapman. Nihoyatda o'zgarish yaxshi. Hech qanaqa og'riqlar yo'q. Shu uch shoxli nerv nevralgiyasi bilan kasallangan bemorlarga tavsiya qilarmidingiz? Albatta, kelinglar, ham cho'ntaginglar foyda, ham sog'lig'inglar foyda. Kelib tabiiy shifosini olinglar. Va aytgan nimalarini o'z vaqtida bajaringlar. Alloh shifosini bersin. Xursandmisiz axir? Albatta xursandman. Og'riqlarsiz uxlash ham bari boshqachada. Boshqacha. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, ishingizga rivoj bersin. Rahmat. Sog' bo'lsin, umr sog'lik bersin. Qo'shadi, qo'shaqay, doimo sog'lik salomat nasib etsin. Allohim hamisha o'z yoringizda o'zimizga muhtoj qilmasin. Amin. Allohu akbar. Rahmat tog'a, siz ham salomat bo'ling, sog' bo'ling.